Assalomu alaykum, akalar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi, damlar oldilaymi, akalar? Xudo xohlasa, birinchi mashinani boshladik. Mana yo'limizda Yamalargacha bor ekan. Videoni o'tkazib yubormanglar, safarimiz boshladik. Samarqandga bo'lgan safarimiz, birinchi mashina. Xudo xohlasa, Qo'qondan chiqarishda Sadoqat, mana shu metanni oldida akamiz, mana mashinalari. Akamiz o'zlari shu yerda turishibdi. Mana, xudo xohlasa, akamiz mashinalarni chiroyli qilib beramiz, inshaalloh. Ko'ngillar, akalar, birinchi mashinani boshladik. Xudo xohlasa, tayyor yamalarda akamiz mashinalar чётко qilib, развал largacha qilib beramiz, маятник lar qo'yib beramiz. Bitta baho berishadi, bitta ko'rasizlar. Xo'p, akalar, mashinamiz tayyor bo'ldi. Akamiz bitta yurib ko'rib baho beradilar. Aka, bitta haydab kelingchi. Bo'ldi, gap. Akamiz yurib keldilar, baho beradi. Qalay bo'libdi, aka? Zo'r, zo'r, gap yo'q. Чётко mi? 5 aka baho. Bo'ldi, akalar, birinchi klientimizni xursand qildik. Xudo xohlasa, qayerda shunaqangi xizmat qilish kerak bo'lsa, yo'limizda bo'lsalar, telefon qilinglar, yo'l yo'lakay chiroyli qilib beramiz. Rahmat, aka, joningiz yashang. sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Bo'ldi, aka, salomat.